Nomi musulmonlar. Dunyo musulmonlari orzu qilar. Al-Buxoriy, At-Termiziylar ziyorat qilmoq. O'zbek tuprog'ida ne fozillar dunyoga kelgan. Har lahzada tug'ilar yana Al-Buxoriy, At-Termiziy dunyoni ko'rar. Alloh bergan bizga shunday hazratlar. Allomalarga ilm bilan berganlar g'ayratlar. Butun dunyo boqib O'zbekistonga hayratlanar. Hozirgi yoshlardan har ham bergan Alloh g'ayratlar. Osmonlarga teb bolar charxpalak to'pini. 38 million singlar chempion bo'ldi O'zbekiston xalqi. Quvonchdan otsinlar do'ppini. Podshoh ochib berdi bu yoshlar katta yo'l. Senlar g'olib bo'lgin kelsang, podshohim berlarlar sovrinlar. Omad senga, ey bolam, ur gol. Daromad senga, ey bolam, ur gol. Alloh bersin karomat senga, ur gol. Ortda qolma, olg'a yur, bolam, ur gol.